ruhiyat filmi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tamiz isyonkor qalb nomi bilan tarjima qilingan romantik drama 1999 yil 22 iyunda ishlab chiqarilgan kartina g'oyasi amerikaliklarning 1957 yilda chiqargan eslash lozim bo'lgan ish filmidan olingan kinokartina hech qanday sovrin olmagan film uchun o'nta qo'shiq yozilgan qo'shiqlarni udit narayan alka yagnik anuradha pudval kavita krishna murti xima sardisay va sanjif darshan kuylagan muhammad amir Khan, dev karan karansin rolini o'ynagan va film vaqtida o'ttiz uch yoshda bo'lgan rejissyor indra kumarning dil va ishq filmlarida ham bosh rollarda o'ynagan manisha kayrala priya verma rolini ijro etgan va film vaqtida 28 sakkiz yoshda bo'lgan amirxon bilan turfa taqdillar filmida ham partnyor bo'lgan film kassada o'rtacha ishlagan anel kapur sharmilatagor dalib tahil va dipti bxatnagar yordamchi rollarga ega rani mukerji filmning bitta qo'shig'ida chiqqan xolos